Barchangizga assalomu alaykum. To'g'risi uzr so'rayman, salgina tamom og'rib qopti. Lekin video olishni to'xtamaymiz, chunki bu bizga hech narsa emas. Qo'limda gitara, yana bir bola. Bugun yig'ilishimizdan maqsad o'tgan videoda mana shu bola 1 litr korani, 1 litr kolani bir ko'tarishda ichaman degan edi. Lekin 1 litr gazli suvi bitta ko'tarishda, fantani mayli, bitta ko'tarishda ichib. Bir litr. Kolani mayli, kola. Bo'ldi, gapingni ushladim. Qani, nima deysan endi bo'ldi? Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Podpischilarimiz bizni ko'rib turgan insonlarga salom deb qolamiz. Nima deydi? Aytilgan gap o'tilgan, ichamiz. Ichamiz bugun, ha? Azbek, nima qilamiz endi? Hammaga assalomu alaykum. Shu kanalga podpischasi bossanglar. Bahodir inshaalloh bo'lmasa o'ylab ko'ramiz yana. Ya endi baribir sen ham ichasan, to'g'rimi? Hammamiz ichib kiramiz. Xo'p. Bu endi yana bugun meni tomog'im og'rib qolgani sababli men kola ichmayman, lekin 3-chi ishtirokchimiz, конечно, bor. Yo'q emas. Men o'zim tanishtirsam, Sardorbek Mahmudov. Juringlar bola endi, aytdi. Magazinga boraylik endi. Kola olamiz, kola. Eli Pepsi olamizmi? Yo, kolani gazi ko'proq bo'ladi. Kolani gazi ko'proq bo'ladi. Kola ichaman degan. Yuroyda. Kola bo'lsa kola da. Lekin men Pepsini yaxshi ko'raman. Maskamiz yo'qligi sababli biz kassaga bormaymiz. Maskasi borlar kassaga boradi o'zicha. Ketdik. Adelga keldik. Qani kola? Kola. Voy, Pepsi. Dalish. Kola bu bordir, voy, kola bo'lmasmi? Yo, kassaga maska bilan borsak bo'ldi. Как нету? Я. Правильно, легче. Больше рега. Кола yok. Dostlar qanday? Кола yok. Pepsi ko'rdim, lekin kola yok. Kola ma'lum ham bo'ladi. Yo'q. Magazinga kirdik. Magazinda kola topamadik-ku. Lekin Bahodir yo'qotib qo'ydik. Bahodir kolasiga chiqdi. Qani, Bahodir qani? Chiqarida edi, bilmayman. Qaqa yo'qolib qoldi Bahodir. Bahodir o'zi kolaga aylanyapti. Agar kola yo'q ekan, endi mayli boshqa yerga boramiz.
Vay mana do'stlar, kolani ham olib chiqdik. 1 litr, 1 litr. Man ichaman dedim, ichaman. Agar bir ko'tarishda oxirigacha ichsam, sizdan bitta podpiska va like. Podpiska tugmasini bosib qo'yamiz. Assalomu alaykum do'stlar. Ko'rib turganingizdek, ushbu musobaqa, ya'ni yangi bir o'yindamiz. Ushbu musobaqada qani kim yutadi ko'ramiz. 3 dona kola, kolamizni ichib birinchi kim tugatish endi. Men o'zim tanishtirsam, Sardorbek Mahmudov. Karochi, meni ham kanalim bor. Meni ham kanalingiz opisaniyada bo'ladi. Obuna bo'lib qo'yinglar. Kutaman Sardorbek Mahmudovda. Agar Azbekdan salom qo'ysalaring ham mayli. Men karochi Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Yaypan shahridaman. Shu Yaypan shahrimizda iloji boricha oxlashga harakat qilaman do'stlar. Ko'larni oxirgacha ichib tashlaymiz. Meni qayerdanligimni bilasizlar. Men ham Isfananın nomini oxlashga harakat qilaman. Yana bir bor hammaga salom do'stlar. Shu kanalga podpisasi qilamiz. Opisaniyada shunda xuddi shunday meni ham kanalim bor. Shu kanalga ham o'tib qo'yamiz. Hammaga omad. Opisaniyada meni ham kanalim bor. O'tasizlarmi yo'q o'zingizlar bilasizlar. Ha, sizga qolib ketadi o'zi. Bo'ldi, demak ichamiz hozir. Demak bir ko'tarishda to'xtamasdan kim oxirigacha icharkin ko'ramiz. Ko'lalar bizni kutib qolinglar. Do'stlar, qani endi kim birinchi bo'lib ichishini aniqlab olamiz. Doimgidek, saniki, maniki, uniki. Boshladik. 1 2 3 ta. 1 2 3. Voy, to'xta, bitta qoling. 1 2 3. Ya последний. Oxiri. 1 2 3. Birinchi bo'lib Azizbek boshlab beradi. Qani Azizbek? Bir martadan. Желательно bir martadan. Давай, Azizbek. Bo'ldi. Juda turdingiz, endi kamgina kamayibdi, xolos. Yo'q. Bo'ldi, yetib keldi. Mayli, ничего. Birinchi rezultat. Azizbek mana shuncha ichdi. Ichmadan ko'tarishdi. Ikkinchisini Sardorbek boshlaydi. Qani Sardorbek boshla. Olqishlab turinglar. İkincisi ya. Oldu. Yetib keldi. İkincisi undan sal ko'proq bo'ldi. Uchinchisi va oxirgisini boshlaymiz. Qani Bahodir? Achkini ham yechib yubordi. Boshla. Qani? Sizdan albatta podpiska. Нормально мы? Да. Яхши мы? Просто флакон сыкылып, сучмей қолды. Нафас ол, нафас ол, мей қолды. Йо, сыкылып қолды флакон, сучмей қолды. Сыкылға хава кірмей қолды. Ошқазан толып қолды. Йо, ошқазан күрген ба Ben dostlar, kolanı yarımı, yarımı cüce tokulupam ketti. Ve rezultat, bunusu Bahodir, bunusu Sardorbek, bunusu Azizbek. Korup turganingizdek, kim yutkanını anıqladık? Yutkanga, kanishna, kanishna priz bor. 15 min sana beramiz hozir. Kan dostlar, mana korup turganingizdek, g'olib Bahodir bo'ldi. Bahodirga
O'zimizni sog'amiz ne beramiz, to'g'rimi? To'kilib ketdi voy. 15 ming rublda Bahodir seniki. Boshlanamiz. 5 ta. 7 ta, 9 ta, 11 ta, 13 ta, 15 ta. 15 ta, молодец. Yutdi. Lekin Azbek. Keyingi o'yinda ana aytaman. Keyingi o'yinlarda sizlarga omad tilab qolaman. Ikki og'iz so'z. Garochi, hammaga omad. Agar bu endi yutmagan bo'lsak-da, keyingi o'yinlarda albatta yutamiz do'stlar. Sizlar qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi. Mana shu videoni keng tarqatasizlar degan umiddamiz do'stlar. Rahmat e'tiborlaring uchun. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Mana oxirgacha ichaman degandim. Ko'rdingiz, to'kilib ketdi, jahlim chiqib irg'itvordim. Futbolkam endi yuvishga yerinamanda, shuning uchun jahlim chiqib irg'itvordim. Atak lekin hammaga xayr, keyingi videoda kutib qoling bizni, keyingi videolar ham bomba bo'ladi. Xullas, podpiska, like esingizdan chiqmasin. Azbek. Hammaga xayr do'stlar. Obuna podpisasi tugmasini bosib qo'yamiz. Mana qaysi tarafda edi? Mana bu tarafdan podpisasi tugmasini bosib qo'yamiz. Hammaga xayr do'stlar, obuna bo'lib qo'ying. Xayr.